Bugun biz Chiroqchida hech kim qilmagan ishni qilamiz. Bugun Arafa kunda hayitlik sifatida non tarqatamiz. Qani ketdik. Mana shu yaxshi noningizdan 100 dona berasiz-da. Faqat bizga 2 dona, 2 dona paketga solib berasiz. Xola hayitlik. Hayitga. Hayitlik mang. Qanchadan? Shunday. Yo, hayitlik, duo qilib hayitlik. qo'ysangiz bo'ldi. Bu yoqqa ham ber, bu yoqqa ham ber. Ishlaringizga baraka, umrlaringizda yo'llari ochiq qilsin Allohim. Rahmat xola. Xo'p. Mang sizga. Rahmat. Sog' bo'ling. Hayitlik mang. Hayitlik. Mang, to'xtang, siz ham olib keting mang. Hayitga, hayitlik. Opa, hayitlik olib ketingiz, hayitga, hayitlik. Rahmat. Hop, hayitga, hayitlik. Duo. Mang, hayitlik. Hop. Hayitga, hayitlik olib keting, hop, mang. Hop. Keting, mang. Hayitga, hayitlik mang. Sizga. Xola. Non tarqatyapmiz. Hop, rahmat. Xola. Hayitlik, hayitlik oling. Hayitlik duo qilib qo'yasiz. Hayitga, hayit. Rahmat aytganingiz kelsin. Mang. Opa, opa. Opa, Nima niyatli niyatlaringizga rahmat aytgan sizlarga. Boshqa bor, bor, ha. Mayli, hop. Mang. Barakalaring bersin. Hayitlikka, hayitlik olib keting, mang. Mang, no, hayitlik. Mayli. Uylarga berib, kasb-korlaringga Alloh baraka bersin. Xo'p, aytganingiz kelsin. Aka, hayitlik. Yo'q, uyga olib borasiz ikkita non. Boya duo qilib qo'yasiz bugun. Xo'p, sog' bo'ling. Duo qilib qo'yasiz. Qilib qo'yasiz. Duo qilib qo'yasiz. Tog'a duo qilib qo'yasiz. Rahmat, rahmat. Hayitlik duo qilib qo'yasiz. Mang. Duo qilib qo'ying. Aytganingiz kelsin. Hop, Hayitlik duo qilib qo'yasiz. Rahmat aytganingiz kelsin. Qo'yasiz. Aytgan. Zo'rmisiz? Rahmat, baraka toping. Xo'p, sog' bo'ling. Mayli, hop, salomat. Rahmat. Aytganingiz kelsin. Mayli. Xola, sizga hayitlik olib kelyapman, xola. Hayitlik sizga uyga olib borasiz. Iya. Endi balkim kichkinadir, endi qo'limizdan kelgani shu. Xudo xolasa biz auditoriyamiz kengaysa, bundan ham katta-katta ehsonlar qilishga sababchi bo'lamiz. Rahmat hammaga.